Qaynonam nuqul bizlar bilan yotib turadilar, nima qilsam bo'ladi, yo'l ko'rsating. Manga keladigan savollar otalar so'zi. Gohida o'ylab qolaman, hayotda haqiqatdan shunaqalar bor ekanmi deb. Uylantirib nima qiladi unda o'g'lini? Bu yerda qaynonada ham ayb emas. Qaynona endi ko'ngli yarimdir, o'g'lini qizg'anar, boshqa qilar. Ayol kishi тупой da, bir тупой roq xotindir, qarib, тем более undan battar bo'lib qolgan. Endi sizda ham ayb yo'q, siz ham nima qilasiz endi? Qaynonangiz bilan yotgan paytda siz chiqib turing, ular xijolat bo'lmasin, ikkalasi ona bola. Siz boshqa xonada yoting. Ana yoningizdagi qo'y borku, ba deydigan qo'y, o'sha qo'yni iloji bo'lsa, mana Qurbon hayit ham kelyapti, o'sha paytda so'yib yuboring. Boshqa nima qilish mumkin? Go'shtidan yaxshi bir sho'rva qilasizlar. 2 yoshga xalaqit bermang, asalim, gunoh hazmga qolasiz. Ona bolani yolg'iz qoldirib, boshqa xonaga chiqib keting. Yo'q. Haftada bir ikki uch marta uyingizga ketib qoling, chunki yoshlar yolg'iz qolishi kerak, asalim, boshqa iloji yo'q. Ikkita krovat olsinda. Ikkita krovat olarkansiz.